Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari. Sizlarga ajoyib bir xushxabarni yetkazmoqchimiz. Ko'pchilikka yaxshi tanish bo'lib ulgurgan Futbol Plus dasturi yana ekranlaringizda, aniqrog'i internet saytlar orqali, YouTube rasmiy kanallar orqali e'tiboringizga havola etiladi. Bu safar ushbu dasturimizni Muvad Group'ning rasmiy YouTube kanali orqali efirga uzatamiz. Yaqin kunlar ichida ushbu rasmiy kanalni kuzatishda davom eting, e'lon qilamiz va ana shu dastur sizning e'tiboringizga havola etiladi. O'sha sog'inilgan damlar yana ortga qaytadi.